O'zim 900 ga olganman-da, peshona terim bilan eng yaxshi ko'rib olgan telefonimda bu. Hop. И то shunda ham 200 ga tushib bera olman sizga. Yo'q, siz tushunmayapsiz. Ёмкость lari baland bo'lgan olganingizni. 500 beraman. Voy, Ha. 500? Ha. Ustidan kulyapsiz. Odamlar koshlayapti shu pulga. Hop, nima qilayman odamlar bilan? Hozir mani solishtirmang. Yo, siz emas, telefonni solishtiryapman. Mani telefonimni solishtiryapsiz. Nechi pul qilib bermoqchisiz endi? 700. Anaqasi qani, коробка si? Коробка si mashinada turibdi, beraveraman, oldin kelishib olaylik. Bo'l. Nechi pul? 550 bo'ladimi? 550 endi, ja. Parolingiz nechi? 04 28 81. Yigitingiz bormi? Nima edi? Bormi, yo'qmi? Nima edi? Hop, ayting. Yo'q. Qarang, bitta narsa ko'rsataman. Instagramga bitta kirasiz-u, ссылка копировать qilasiz, любой videoni. Mana bu Telegramga kirib, "Audio совет bot" deb yozsangiz, mana audio совет birinchida chiqadi. Startda bosasiz. O'zbekchani bitta bosasiz. Уже hozirgi копировать qilgan ссылка mizni bitta tashlasangiz, videoni ham tashlaydi. Mamitga qo'shig'i yuklab oling degan qo'shiqni ham tashlab beradi. Umuman sizdan kanalga подписка so'ramaydi. Zo'r ekan. Zo'rmi? Да. Sizga foydali narsani o'rgatyapman зато. Bo'pti, foydali narsani o'rgatganingiz uchun 600. Ya 550 beraman. Yo, Ushlab turing 600, telefoningizni. хотя бы 600. Yo'q. Bonus qilib beraman. Aha. Hali kechki paytroq ko'rishamiz. Sizga стекло bilan anaqa bonus qilib beraman. Nima, qanaqa? Зарядчик mi? Bu narsa bera olaman sizga. Mayli. Boshqa telefoningizga boshqa olaman dedingiz-ku. Да. 1 2 3 4 5. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Menga qarang, men sizga 600 beraman-da, 50 kartami yo 50 naqdmi qilib berasiz. Chopqora qolaman sekin. Yo, sanab ko'rib olsangiz, Haqiqiymi bu? ko'rib oling. Uxlatib olmaysizlarmi? Yo'q, hey, xudo xohlasa kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Instagramda ko'ruvmidingiz bizani? Да, Instagramda ko'rib. Mayli. Четкий rozimisiz? Tekshirib olamiz, 5 minut vaqtingizni olaman.